do'stlar hammaga salom bugun sizlar bilan android va iOS ni farqlari haqida gaplashamiz birinchi farq bu ios bu yopiq tizim ya'ni o'sha apple eko bir qismi android esa ochiq tizim ya'ni siz android bilan ko'proq imkoniyatlarga egasiz ikkinchidan android bu masalan samsung lg HTC, Xiaomi kabi brendlarga qo'yiladi ios esa faqat Apple da foydalanadi shu bilan siz agar androiddan foydalansangiz ko'proq tanlov imkoniyatiga yə egasiz keyingi farq bu ilovalar ya'ni siz ipfoneda faqat app storedan tasdiqlangan ilovalardan foydalanishingiz mumkin ularni soni cheklangan androidda esa siz nafaqat google play va yana masalan brauzerdan ham o'zigiz ma'lum bir appni yuklab olib uni telefonga o'rnatsangiz bo'ladi yana bir farq bu dasturiy ta'minot yangilanishi masalan siz iphone yettidan foydalanasiz uni olti yil oldin sotib olgansiz lekin haligacha sizga operatsion tizim yangilanishlari kelib turadi endi androidni olsak olti yil oldin sotib olingan android qurilmasiga yangilanishlar kelishi to'xtatilgan siz qaysi operatsion tizimni usturoq deb bilasiz ios nimi androidnimi kommentariyada yozib qoldiring